Aziz obunachilarimiz, bizlarning do'konimizda shunday xo'sh doikalarimizdan kelgan. Bularning bahosi 100 ming so'mdan chiqarilgan. Ustingizda shunday xo'sh bo'lib turadi. Yozda kiymaklaringizdan dim zo'r. Materiali poplin, yaxshi xili. Bularning bahosi 100 ming so'mdan chiqarilgan. Kilotlari ham kengina, orqani bostiradigan varianti uzunligina kelgan. Shunday xo'sh bo'lib turadi ustlaringizda. Bahosi 100 ming so'mdan. Razmerlari 46 dan 52 kelganlaricha bemalol to'g'ri keladi. Hammangizni do'konimizda kutib qolamiz. Altlari shuning diymali, bellarida koshlar bilan ishlangan. Do'konimizda mening xushroy фисташка цвет larimdan ham bor. Bular ham shu diymali ishlangan variantda. Ushlaringizda xushroy bo'lib turadi. Materiallari poplinni yaxshi xilisi. Kilotlar ham uzun, kengina variantda. Ko'ynaklar ham orqani bostiradi. Ushlaringizda xushroy bo'lib turadi. Bahosi 100 ming so'mdan chiqarilgan. Yenglari shuning kalta. Yozda kiymaklaringizda dim zo'r. Razmerlari 48 dan 54 kelganlaricha bemalol to'g'ri keladi.